Ona bor dünyada yaşaş başkaça. Onanı tarifi yu mihri başkaça. Tolsa ham ki hatta 90-100 yaş geçe. Ona bor hayatta yaşaş başkaça. Yaşaydı onamız bizlerini oylab, tunu kun hudodan baxtimiz sorab. Onasız qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor dünyada yaşaş boshqacha. Odamda martaba obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor dünyada yaşaş boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin. Farzandin baxtini albatta ko'rsin. Yetimlik, yetimlik dardini azobi qursin. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tganini o'zi biladi. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Bundan da ziyoratlar davlatlarni bersin. Meni duo qilib amin deb qo'l ochgan payg'ambarimizni duo qilganlardan bo'lsin Xudoya. Rano xonam to'rmichan salomat bo'lsin, Barno xonam tinch bo'lsin Xudoya shular qatorida. Xudoya yolg'iz qizingizni oyday baxtini ko'ring, kamoli ikromini ko'ring. Allohim bir bezalasizlarga endi barakasi bersin. Buni savob juda behisob. Hojiga borganda savobini berar ekan. Alloh taolaga ham hojiga borganda savoblardan nasib etgan bo'lsin Xudoya. Hamisha farzandlarni kamoli ikromini ko'ringlar. Uni savobidan hamisha qudalarim ruhlari shod bo'lsin, qabrlari obod bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin, tani joylar sog' bo'lsin. Alloh akbar. Qiziga ham bor ekanmi, qiziga ham? Qani mana qizi. Allah razı olsun. Bu kızı hem Allah'ım kalbine hemşe iman nuru bilen Allah'ım ne varksın. Hakikat ile Kur'an'ı nazil etken Allah'ım şu Kur'an bilen kalbini güzel kısın, yüzünü nurlu kısın. Hemşe imanını müstahkem kısın. Bu Kur'an'ı birgen Allah okuş diyem. Chiroyli qilib qiroat bilan tajvid bilan o'qishlikni qalbingizga solsin. Alloh sizga butun baxt bersin. Kamoli ikromingizni shu onangiz ko'rib yurishlikka Alloh nasib etsin. Alloh uni yo'lida bo'lsin. Bir deb yesa Alloh mingda barakasin berib, buni savobidan hosil bo'lgan barcha ajr savoblar o'tganlarning haqlariga hadya bo'lib, boshlariga soya bo'lib borsin. Bu kulga xojini borgan maqomini bersin Xudoim. Alloh rahmat. Assalomu alaykum. O'tkizib olinglar.